Assalomu alaykum, yo'l patrul xizmati inspektori kichik serjant Abdurahmonov bo'laman. Assalomu alaykum, komandir. Chiqamisiz deyman. Hozirroq ichdim. Bu transport vositasi bilan shahar ichida harakatlanish mumkin emasligini bilasizmi? Nimaga harakatlanish mumkin emas? GM chiqargan mashina harakatlansa bo'lsa kerak. GM chiqargan mashina? GM chiqargan. Bu mashinani GM chiqarmagan. Tushing pastga, men sizni ko'rsataman. Bo'ldi. Komandir, ming bor uzr. Yo. Bu tepada ham odam bor ekan. Yo. Komandir, bilamiz, aybimiz bor. Lukdan bosh chiqarmaslik kerak. Ming bor uzr. Men sallaga aytdim, shu lukdan kallani chiqarmagin. Gay ushlardi deb aytdim, uzr komandir. Endi toza havoda ketaylik dedik-da. Qani, bu yoqqa yuringchi. Bu qanaqa mashina? Gentra komandir. Bu Gentra 2022 mi yo 2042 mi? Uzur komandir, adashib parkdagi mashinani minib ketib qoldim. Uzur. Bang bang, the hook with the leash is the bazook. Bang bang, and the crew, вижу рядом пещеру.